Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishloq agroserviz do'konimizda Marg'ilonni yozavonidan kelgan klientlarimiz uchun optim narxlarda Texa firmaning original motobloki hamda preseplari sotildi. Optim narxlarda klientlarimiz xarid qildi. Mana bir qator mashinalar yuklab qo'ydi. Aka, motoblok yoqdimi? Yoqdi. Narx qanaqa ekan, aka? Yaxshi. Yaxshimi yo qimmatmi? Yaxshi. Yoqdi. Optim narxlarda qilib berdi akalar, preseptda o'sha yaxshi taglari ham profilli, balonlari tishli balonlardan qo'yilgan. Har doimgidek eng sifatli, eng brend, eng aqlli motoblok bu Texa motoblok bo'ladi akalar. Bu bundan tashqari boshqa turdagi 9-6 kuchli, 15-6 kuchli har xil turdagi motobloklardan bizni do'konimizda topishingiz mumkin. Manzil Farg'ona shahar avval qishlog'i agroserviz do'koni. Xo'p, shunaqa motobloklarni arzonroq narxlarda xarid qilayotsanglar, pastda obuna tugmasi bor, buni tugmasini bitta bosib, bittadan like bosib qo'yinglar. Xudo xolisda motoblok olgani kelganlaringda narxini maksimal darajada tushirib arzon qilib beramiz. Kelgan bitta motobloklarimizni ko'ringlar. Zubrlardan, xo'p, gusenitsalardan, ikki gusenitsaliklardan hamma turdan bor. Eng muhimi motobloklar uchun hamma zapchaslar 100% o'zimizda bor. Manzil Farg'ona shahar avval qishloq agroserviz do'koni. Pastda nomerlarimiz turibdi. Bemalol aloqaga chiqib, optim narxlarda xarid qilishingiz mumkin.